Kim ilmini ve ulemalarını yaxşı görse, unga hayotida xatolari yozilmaydi. Kim bir olimni ortada namoz o'qisa, go'yoki payg'ambarni ortada namoz o'qibdi. Kim payg'ambarni ortada namoz o'qisa, gunohi mag'firat qilinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu ala rasulillah amma ba'd. Usta yozuvchi bo'lgan Abdulla Qodiriy ta'biri bilan aytganda, moziyga qarab ish qilish xayrli deganlaridek, o'tmishda o'tgan katta allomalarni ilmiy merosidan foydalansak, foydadan xoli bo'lmaydi. Shuning uchun mana bu kitob Tazkiratus Somi'i val Mutakallim fi Adabil Olimi val Muta'allim degan kitob. Bu kitobda yozgan ekanlar Shayx Imom Badriddin Muhammad ibn Ibrohim ibn Sa'dulloh ibn Jamoatul Kannoniy al-Mahmud Shofi'i 733 yilda vafot topgan ekanlar. Endi bu ma'nosi ishtuvchi va gapirguvchiga eslatish, olim va mutaallimni odobi haqida. Olim qanday odobda bo'lish kerak va talibi ilm qanday bo'lish kerak deb shu bobda o'zlariga ma'lum bo'lgan ma'lumotlarni yozib ketgan ekanlar. Shulardan foydalansak, hozirgi zamonda ham bu narsa foydadan xoli bo'lmaydi. Endi so'z boshida bu kitobni yozilishligi boshqa haqida gap. Endi birinchi bobdan boshlagan ekanlar. Al-Babul Awwal fi fazlil ilmi val ulama va fazlu ta'limihi va ta'allumihi. Ilmni va ulamolarning fazilati haqida va uni o'rgatishning fazilati haqida, ilmni o'rganishning fazilati haqida. Bu ilm va ulamolarning fazli haqida kelgan ochiq oyatlar Qur'oni Karimdagi. Astag'fir billah. Alloh taolo aytadiki, يَرْفَعُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتِ Mücadele Suresi. Yani Allah Ta'ala sizlerden bo'lgan iman keltirgen kişiler ve ilim berilgen kişilerini bir münce dereceler ko'tardi. Demek iman kelgandan keyin insonda derecesi ulug' bo'lsa, ilim berilgandan keyin yana bir necha dereceler ko'tarilar ekan. Bunga İbn Abbas radıyallahu anhu merhamet qilyaptilar ki, al ulama u fawqal mu'minin 100 derecetin ma bayna derecetayn 100 am. Ulamolar oddiy mu'minlarning ustida 100 derece ortiq turadilar. Har bir derecani orasi 100 yillik miqdoricha tamsil qildilar. Alloh taolo nima deyapti? Istauzu billah. Shahidallohu annahu la ilaha illa huwa وَالْمَلَائِكَةُ وَاُلُوا الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْتِ Allah güvahlik beredi ki, Allah'tan özge ilah yok. Parişteler güvahlik beredi ve ilim egeleri. قَائِمًا بِالْقِسْتِ Adalet bilen güvahlik beredi. Yani Allah subhanahu ve ta'ala uzunu zatıdan başladı. Kiyin parıştelerde münge koştu. Ve üçüncüden ahli ilimlerini koştu. Demek bu narsa ahli ilmlarning sharofati, fazilati, jalolati va yetukligiga kifoya qiladiki, Alloh taolo birinchi o'zini aytib, keyin farishtalaridan keyin bevosita ahli ilmlarni zikr qildi, guvohlik berishdi. Yana Alloh taolo aytayapti, "Estauzu billah" هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يعني bilaydiganlar bilan bilmaydiganlar tengmi dedi Zumar surasida mutlaq aytdi bilaydigan yani bir narsani o'zini zohirini mohiyatini bilgan bilan o'sha narsani bilmaydigan tengmi o'zi mazmun jihatidan vujud borlig'ni yaratuvchi yaratganligi va ajoyib qonunlarini bilganlar bilan bilmaganlar tengmi dedi. Yana Alloh taolo fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Zikr ahlidan so'rang bilmasalaring. Ya'ni bilaydiganlardan so'ranglar agar bilmasalaring. Surah Nahl. Yana Alloh taolo aytdi va ma ya'qiluha illa al-alimun.
bu aytilingan xabarlarni olimlargina anglaydilar. Aqala yaqilu anglamoq bilmoq. Ankabut surasi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurillazina utul ilm. Balki bu tilovat qilingan narsalar ochiq oyatlar ilm berilgan kishilarning qalblarida mavjud bo'lgan, ya'ni yodlagan oyatlar dedi Ankabut. Yana aytdi innamo yaxshallohu min ibadihi ulama. Albatta Allohdan bandalarini ichida olimlargina qo'rqur. Chunki bir narsani aniq bilgan kishi u haqida tasavvur qiladi. Yaratganni tanigan, ma'rifatullohga ega bo'lgan olimlargina Xudodan qo'rqadi. Uning sifatlarini, qudratini, jazo berishligini, uning qodirligini yaxshi bilgan olimlargina qo'rqadi. Undan xabarsiz odamlar shu hayoti dunyoda ham bitta odamda quvvat ko'pligini, imkoniyat ko'pligini bilsangiz, tanisangiz undan qo'rqasiz. Bilmagan odam undan qo'rqmaydi. Bu tamsil. Au yaratgan zotni ismi sifatlari bilan bilgan olimlargina ulardan qo'rqadi. Yana Alloh taolo ulaikahum khayrul bariyya. Ana o'sha kimsalar insoniyatni eng yaxshilari deb ahli ilmlarni haqida xabar berdi. Zalika liman khashiya robbah kecha shunday dedi. Mana bu kimga Parvardigoridan qo'rqqan kimsaga shunday deb Alloh taolo ularni maqtadi. Al ulama huwa khayrul bariyya. Olimlar insoniyatni eng yaxshilaridir. Faqtazatil ayatan annal ulama humulladina yakhshawna Alloh. Ikkita oyat taqozo qilyaptiki, olimlargina Allohdan qo'rquvchilardir. Va Allohdan qo'rqayotganlar bular insoniyatning eng yaxshilaridir. Natija bo'ladiki, ulamolar insoniyatning eng yaxshi odamlari ekan. Endi ulamolarning fazilat haqida kelgan hadislardan namunalar. Va qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam marhamat qilyaptilarki, qaysi insonga Alloh yaxshilikni iroda qilsa, haligi insonni dinda olim qilib qo'yadi. Dinni tushunadigan, Allohning amri farmonlarini anglaydigan, masalani biladigan olim qiladi, taqiq qiladi. Va anhu sallallohu alayhi va sallam yana Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan al-ulama'u varasatul anbiya. Ulamolar payg'ambarlarning varislaridir. Merosxo'rlaridir. Payg'ambarlardan oltin kumush qolgan yo'q, ilm qolgan. Va o'sha ilmni tarqatishlik vazifasi qolgan. Va hasbuki hadihi darajatu majdan va faxran. Sizga kifoya qiladi mana shu daraja ulug'likka, faxrlanishga, mana shu martaba balandlikka va eslatishlikka. Hamchinoniki payg'ambarlik martabasidan yuqorida martaba yo'qmi? Palo sharafa pavqa sharafi varisi tilka rutba. Mana shu martabaga varis bo'lishlik martabasidan ortiq sharaf yo'q ekan. Demak, dunyoda eng yuksak martaba Alloh taologa payg'ambar bo'lishmi? Ana shunga merosxo'r bo'lishlik yuksak juda sharaf ekanligi kifoya qiladi. Yana o'sha zotdan, ya'ni payg'ambar alayhisalom Allarida lamma zukira indahu rajulan ahaduhuma abidun wal akharu alimun faqala fazlul alimi alal abid kafazli ala adnakum. Payg'ambar alayhisalomda Allarida ikkita odamni zikr qilindi. Haligi odamlardan bittasi o'zi ilmsiz u faqat ibodat bilan shug'ullanadi. Ikkinchisi olim. Shunda aytdilarki, olimning o'sha ibodat go'yidan ortiqligi xuddi meni sizlarni eng kichkina past darajadagi kishilaringdan farqcha dedilar. Men sizlardan qanday farq qilsam, olim ham obiddan shunday farq qiladi. Nimaga? Obid faqat ibodat qilyapti-da va o'shanda ilm bo'lmaganligidan noto'g'ri qilib qo'yishi mumkin. Olim bo'lsa-chi, kerakli narsani qiladi, nokerakini saqlaydiki, u
Allah yuborgan payg'ambariga merosxo'r bo'lganligidan martabasi xuddi payg'ambar sallamni oddiy bir shaxsga nisbatan darajalari darajasida deb o'zlari marhamat qildilar. Yana payg'ambar alayhissalomdan shu xabar borki, "Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka bihi tariqan min turuqil janna." Kim ilm istab bir yo'lga kirar ekan, shu yo'li bilan jannat yo'llaridan bitta yo'lga kiribdi. Chunki ilm jannat yo'liga olib boradi. Wa anna al-mala'ikata latad'u ajnihataha li talibil ilmi li rizallohu anhu. Albatta farishtalar qanotlarini qo'yadilar talibi ilmlarning oyog'ini ostiga Alloh undan rozi bo'lganligi uchun. Wa anna al-alima la yastaghfir lahu man fi as-samawati wa man fi al-ars hatta al-hitanu fi jawfi al-ma'. Olim kishiga istighfor aytadi osmonlardagi va yerdagi har bir kimsalar, har bir kimsalar, farishtalar va aqlli insonlar. Hatto mavjudotlardan suvni ichidagi baliqlar ham o'shaniga istighfor aytadi, gunohini ketishini Allohdan so'raydi. وَإِنَّ فَزْلَ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَزْلِ الْقَمَرِ لَيْلَةَ الْبَدْرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ وَأَنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَسَةُ الْأَنْبِيَاءُ Bu haligi hadis kıskası bu tolası, mutavvali. Alimni fazilati abidni üstüge oy, 14 günlük tolin oy kunda keçesi de başka sayyaralardan ajralib turgan de katta bo'lib alim abidlerden göre alim şu derecede ajralib duradi. Ulamolar nabiylarning merosxo'rlaridir dedilar. Va anna al-anbiya lam yurisu dinaran wala dirhaman va innamo varrasul ilm faman akhazahu akhaza bihazzin wafin. Payg'ambarlar tillo qoldirmadilar, kumush qoldirmadilar. Ular ilm meros qilib qoldirdilar. Kim mana shu ilmni olgan bo'lsa, yetarlik o'lishni opti, katta nasiba olibdi. Farishtalar qanotlarini olimlarga qo'yadilar deganning ma'nosi nima? Ba'lamannahu la rutbata fawqa rutbati man tashtaghilul malaikatu va ghayruhum bil istighfori va duoi lahu va tad'u lahu ajnihataha. Biling, hech bir martaba yo'q bir odamning martabasidanki farishtalar va boshqa farishtalardan boshqalar istighfor aytib uni haqiga duo qilishadi va farishtalar qanotlarini uni oyog'ini ostiga qo'yishadi. Wa annahu la yunafisu fi du'a'ir rajul as-solih aw man yazunnu salahahu fa kayfa bi du'a'il malaika. Albatta raqobatlashadi solih odamning duosida aw man bir kishiki o'ylanardi uni salohiyati. Ya'ni biror odam ikkilanadimi? Yaxshi insonni duosini ijobat bo'lishida ikkilanmaydi. Qanday farishtalarni duosida teng kela oladi? Solih odamni duosi ham farishtalarni duosiga teng kelmaydi. Waqad uxtulifa fi ma'no vad'i ajnihatiha. Farishtalar qanotini qo'yadi degan so'zda ulamolar ixtilof qildilar. Aytildiki, at-tawazu'u lahu. Farishtalar unga tavozulik, kamtarlik qiladilar. Bir xilda an-nuzulu indahu uning huzuriga tushadilar, hozir bo'ladilar. Yana aytildiki, ular ulug'laydilar, talibi ilmni ehtirom qiladilar. Bir xilda aytildi ma'nosi tahammuluhu alayha va tu'inuhu ala bulug'i maqsadihi. Haligi talibi ilm farishtani ustiga yuklanadi, farishta unga maqsadiga yetishiga yordam beradi. Deb ma'no berishdi shu hadisga. Ma'no ilhomil hayvonot bil istighfor ilahum. Hayvonlarni talibi ilmlarga istighfor aytishligiga ilhomining ma'nosi nima? Nima qaysi jihatidan? Ammo hayvonlarga ilhom beriladi istighfor aytishga talibi ilmga. Aytildiki لأنها خلقت لمصالح العباد. Chunki hayvonot dunyosi, hayvonlar bandalarning maslahatlari uchun yaratilgan.
inson uchun yaratilgan. Qo'yu, echkiyu, har bir hayvonot insonlarning manfaati uchun yaratilgan. Val ulamo humullazina yubayyinun. Ulamolar shunday kishilariki, ular bayon qiladilar. Nima narsa halol, nima narsa harom vasiyat qiladilar. Yaxshilik qilishga hayvonlarga va hayvonlarga zarar bermaslikka nasihat qiladilar. Ana o'sha sababdan ulamolarni uchun ular doimo istiqbor aytadilar. Chunki ulamolar bor ekan, hayvonot dunyosiga zarar bo'lmaydi. Chunki bizning dinimiz hayvonga zarar yetkazmaslikka, hatto hayvonlarga yaxshilik qilgan kimsalar gunohi kechirib jannatga kirishligi haqida xabarlar bor. Payg'ambar alayhisalomdan rivoyat borki, yuzanu yawmal qiyomatu midadul ulamoi va damish shuhada. Va qala ba'zum hadha ma anna a'la malish shahid damu va adna malil olimi midaduhu. Qiyomat kunida ulamolarning midodlari va shahidlarning qoni o'lchanadi. Qanday? Ba'zilar aytdilarki, bu anna a'lamo shahidni eng yuqori holati uni qoni, Alloh yo'lida to'kilgan qoni va adno molil olimi midodu. Olimni eng past darajasi uning siyohi. Olimda ishlatadigan siyohi. Bo'lmasa buni aqli, idroki, qo'li ular baland. Eng kichkinasi nima ekan? Siyoh ekan. Ana shu bilan nimalar teng bo'lar ekan? Shahidlarda to'kkan qoni. Hali olimni ilmi, og'zidan chiqayotgan gapi, uni ko'zi, uni idroki u juda yuqori daraja. Hatto ishlatadigan siyohini o'zi nimalarni shahidlarni qoniga teng deb hisoblanadi. Uzotdan sallallohu alayhi vasallamdan ma'ubidallohu bi shay'in avvala min fiqhin fi dinin va la faqihun wahidun ashaddu ala ash-shayton min alf abidin. Alloh taologa hech bir narsa bilan ibodat qilinmaydiki afzalroq bo'lsa dindagi fiqhdan. Dinni tushunib turib, dinda aytilgan narsani to'g'ri anglab Allohga ibodat qilish eng afzali. Ko'r-ko'rona tushunmasdan qilingan ibodatdan ongli ravishda Allohning dinini anglab qilingan ibodat eng ortiqi. Bitta faqih qattiq ekan shaytonga mingta obidda. Mingta odam faqat ibodat qiladi. Dinni mohiyatini tushunmaydi. Allohning amri farmonlarini anglamaydida quruq ibodat qilgan mingta obiddan bitta faqih shaytonga og'ir ekan. Shayton uni aldanmas ekan. U ilmi bilan shaytonning makriga yurmas ekan. Haligi obidchi ilmsiz bo'lganligidan yaxshi ish qilyapman deb shaytonning makriga aldanib qolar ekan. Ana shuning uchun ilmning zaruriyati, olim odamning darajasi haqida juda yetarli ma'lumotlarni bu yerda keltiryaptilar. Oyat hadisdan. Va anhu yana sallallohu alayhi vasallamdan rivoyatki, buni har bittasining dalili bor. Xatibi Bag'dodiy, Suyla Ahmad ibn Hanbal bu hadisdan so'raldilar. Bu mavzu gapga o'xshaydi. La bu sahihdir. Men eshitganman bir necha odamdan. Sohibi mushkot aytdilar, buni Bayhaqiy kitobi Madhalda aytdilar. Bu kishi har bir gaplarini ishonchli manbalardan tayiga chiqarib ketyaptilar. Yahmilu hazal ilma min kulli khalafin uduluhu yanpuna anhu tahrib al-ghalin va intihal al-mubtilin va ta'vil al-jahilin. Bu ilmni ko'taradi har bir o'rinbosarlardan adolatli odamlari nafi qiladilar bu ilmdan dinda g'ulu qilgan kishilarning buzg'unchiligini va buzg'unchilarning yo'llarini nodonlarning noto'g'ri tushuntirishlarini olib tashlaydigan adil odamlar bu ilmni ko'tarib yuradi. Alloh taolo bu o'z dinini saqlashlik uchun shu olimlarni chiqarar ekan. U olimlar nimasi bilan? Ilm quvvati bilan johillarni qilgan ishlarini olib tashlar ekan. Bir hadis bor-da, har 100 yilda bir dinni yangilovchi chiqadi. Din eskirib qolmaydi. Din bir ko'zguga o'xshagan tiniq narsa.
zamonlarni g'ubori bilan, johillarning tushunchalari natijasida bid'atlar bilan, xurofotlar bilan u ko'zguvni tepasi qoplanib qoladi. O'sha olim odam, o'sha mujaddid ilm quvvati bilan oyat hadis asosida, tarix asosida ana bu bid'atlarni, xurofotlarni artib odamlarga dinni asli yuzini ko'rsatadi. Ana shu dinni yangilash. Bu eskirib qolmaydi. Bu yangilanishga muhtoj. Bu bor narsa. Faqat zamonlarda changi g'ubori, bid'atlar, xurofotlar bilan to'silib qoladi. Bir hadisda yashba yawmal qiyomati salasatun. Qiyomat kunida 3 kishi shafoat qiladi. 3 toifa. Payg'ambarlar, so'ngra olimlar, so'ngra shahidlar. Ulamolar qiyomatda nurdan bo'lgan minbarlarda bo'ladilar. Naql qildi Qozi Husayn ibn Muhammad rahimahulloh fi avvali ta'liqihi rivoyat qilindi birinchi man ahabbal ilma val ulamo lam tuktab alayhi xati'atu ayyomi hayotihi. Bir hadis kelgan ekanki kim ilmni va ulamolarni yaxshi ko'rsa, unga hayotida xatolari yozilmaydi. Yana rivoyat qilindi kim olimni ikrom qilsa go'yoyinki 70 ta payg'ambarni ikrom qildi. Kim o'quvchini ikrom qilsa go'yoyinki 70 ta shahidni ikrom qildi. Kim bir olimni ortida namoz o'qisa go'yoyinki payg'ambarni ortida namoz o'qibdi. Kim payg'ambarni ortida namoz o'qisa gunohi mag'firat qilinadi. Endi Sharm Musohi degan Maliki kishi o'z kitoblarini boshida Nazmuddur payg'ambar alayhisalomdan buni keltiryaptilar. Man azzama al-alima fakannama yu'azzimulloh. Kim olimni ulug' sanasa, Allohni ulug' sanabdi. Kim olimni yengil sanasa, bu Alloh taolo va rasulini yengil sanagan bo'ladi. Ali radhiyallohu anhu marhamat qildilar. Kafa bil ilmi sharafan an yad'iyahi man la yuhissuhu va yafrahu bihi iza nusiba ilay. Ilmga, ulug'ligiga kifoya qiladi. Da'vo qiladi ilmni bir kishiki ilmni bilmagan maqtanadi, men bilaman. Shu ilmni ulug'ligidan. Chunki shu orqali bir o'zini darajasini ko'tarmoqchi. U xursand bo'ladi birovni siz olim desa u odam xursand bo'ladi. Va kafo bil jahli zamman. Nodonlikka kifoya qiladiki nodon bo'lgan odam undan bari bo'laman, nodon emasman deydi. Nodonlikni pastligiga kifoya qiladiki, o'zi nodon bo'lib turib, tonadi nodonligidan. Men nodon emasman, men johilmanman deb aytadi. Ba'zi salaflar aytdilarki, "Xayrul mawahibu al-aql." Allohning bergan sovg'alarini eng yaxshisi aql sovg'asi. Va sharrul masoibu al-jahl. Musibatlarning eng yomoni nodonlik. Abu Muslim al-Xulani aytayaptilar, "Al-ulamo fil ars mislun nujumi fis-samo." Yer yuzidagi olimlar osmondagi yulduzlar kabidir. Izo badat linnos u yulduzlar ko'rinsa odamlar undan yo'l topadilar. Agar o'chib qolsa odamlar hayron bo'lib qoladilar. Mana shu aytilgan gaplar ilmni naqadar aziz ekanligi, ulamolarni va ilm yo'lidagi kishilarni aziz ekanligiga yetarlik bo'ladi. Endi bu haqda yana gaplar ko'p. İnşallah keyingi suhbatlarimizda davomini aytamiz. Salomat bo'linglar.